Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, Kamina har doimgidek Jahongir Ahmadov yana sizlar bilan birgalikda. Qayta-qayta mana shu video rolikni efirga uzatishga qaror qildik, chunki bu video rolikni olishda ham bir nechta sarguzashtli voqealar biz bilan sodir bo'ldi. Demak, shukronalik mavzusida bizdan ko'pchilik o'quvchilarimiz, ko'pchilik kanalimiz obunachilari, guruhimiz obunachilari va treninglarimizda qatnashayotgan insonlar shukronalik bo'yicha batafsil tushuncha beradigan darsimizni so'rashgan edi. Demak, talablarga binoan bugungi darsimiz batafsil konkret mana shu shukronalik borasida bo'ladi. Ya'ni shukronalik yozishni qoidalarini o'rgatdim. Shukronalikni yana boshqa siz ilg'amagan jihatlariga e'tiborni qaratamiz. Boshladik unda. Deylik siz pulga doir shukronalik keltiryapsiz. Ya'ni pul bo'yicha natijalarga chiqishni, pul bo'yicha ajoyib bir o'zgarishlarni qilishni xohlayapsiz. Ammo lekin biroq shukronalikni deylik bir hafta qildingiz, pulga doir emotsiyalar bilan, qalbingiz bilan his qilib qilyapsiz. Pullar kelish o'rniga pullar ketib qolyapti. Buni sababi nimada? Buni sababi sizni emotsiyalaringiz, sizni qalbingizdagi hissiyotlar negativ dasturlangan. Ya'ni tanangizgacha o'tib ketgan mana shu hissiyotlar qanaqa bo'ladi? Deylik, sizda ichingizda xafachilik, nafrat, g'azab, qabul qilmaslik hissiyotlari bor. Mana shu hissiyotlar sababli ham hozir qilayotgan praktikalaringiz, hozir qilayotgan shukronaliklaringiz unchalik foyda keltirmayapti sizga. Foyda keltirmasligining sababini bilib oldingiz deb o'ylayman. Shuning uchun dastlab shukronalik bo'yicha kurslarga borganingizda, treninglarga borganingizda qiladigan dastlabki amaliyotingiz bu. Mana shu shukronalikni keltirishdan oldingisi kechirim xatlari, kechirim qilish, xafachilik, nafrat va ichingizda joylashgan negativ emotsiyalarni olib tashlash. Agarda siz mana shu negativ emotsiyalarni olib tashlamaydigan bo'lsangiz, yo'q, bo'lmagan gap deydigan bo'lsangiz, bu ham sizning fikringiz va sizning fikringizga binoan hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Tushunyapsizmi? Ya'ni ayrimlar yozib qolishadi-da, shukronalikni chin yurakdan qilyapman, chin dildan bajaryapman. Nega menda natija yo'q? Nega boshqalarda natija bor-u, meni hayotimda o'zgarish bo'lmayapti deb qo'yishadi. Va aytishadiki, yolg'on ekan bu narsa, ishonmayapman, ishona olmayapman. Qanaqasiga haqiqatdan shukronalik keltiryapman, natija bo'lmayapti deydi. Natija bo'lmasligiga ikkita sabab bor. Birinchi sabab bu sizning ichingizda joylashgan qabul qilmaslik, xafachilik, nafrat, g'azab emotsiyalari. Ikkinchi sabab mana shu shukronalik keltirishda sizda ishlamayotganligini ikkinchi sabablardan bittasi siz haqiqatdan aytganingizdek chin yurakdan, chin qalbdan shukronalik keltirmayapsiz. Agarda deylik, siz chin qalbdan shukronalik keltiryapman deb rostdan gapirayotgan bo'lsangiz-u, lekin hayotingizda natija bo'lmayotgan bo'lsa, birinchi navbatda siz yaratganni, ya'ni Allohni ayblayotgan bo'lasiz. Ya'ni o'xshamas ekan-ku deganingiz bu Allohni ayblash bilan barobar. Chunki Ibrohim surasi 7-oyatida Allohga qasamki, agar shukr qilsangiz ziyoda qilurman, agar kufr keltirsangiz azobim shiddatlidir deya Alloh taolo va'da bergan. Demak, siz haqiqatdan shukr qilsangiz, Alloh natija beradi. Lekin noshukr bo'ladigan bo'lsangiz, ya'ni kufr yo'lidan ketadigan bo'lsangiz, uni azoblari shiddatli bo'ladi. Buni siz Qur'ondagi Allohning so'zlaridan ham bilib olsangiz bo'ladi. Demak, xatolaringizni tushunib yetdingiz deb o'ylayman. Keyingi masala mana shu shukronalikni keltirayotganda, shukronalik bo'yicha amaliyotlarni qilayotganda natijalar bir bo'lib, bir bo'lmasligi. Buni asosiy sabablardan bittasi siz amaliyotlarni o'zingiz xohlagan paytda bajarasiz, qolgan paytda bajarmaysiz. Bu nima bilan barobar? Telefoningizni olyapsiz-da, 20% zaryad bo'lgandan keyin o'sha quvvatga qo'yishga, ya'ni zaryad olish uchun yana zaryadkaga tiqib qo'yapsiz. 10% oldi, 30% zaryad yig'di. Keyin nima qilyapsiz? 30%dan keyin yana zaryadkadan sug'urib olyapsiz-da, yana telefon o'ynab o'tiribsiz. Yana zaryadkaga qo'yapsiz. Bu nima bilan barobar? Bu siz bir kun praktikani bajarasiz, ikkinchi kuni yig'gan energiyangizni, mana shu to'plagan pozitiv emotsiyangizni chiqarib yuborasiz. Natijada mana shu yig'gan emotsiyalaringiz ham tamom ketadi, qayoqqadir uchib. Va natijalaringiz ham bo'linib qoladi, o'rtada qolib ketasiz. Emotsiyalarni bir kunlik yo'qotishlarini 3 kunda yig'ib olasiz, kamida 3 kun yoki 1 haftada.
Ya'ni siz muntazam shukronalik amaliyotini qilyapsiz-da, pauza qilib qo'ydingiz. Nima bo'ladi? Bu yerda yig'gan emotsiyalaringizni, yig'gan energiyalaringizni yo'qotasiz. Bu energiyalar yo'qoldi degani, sizda natijalar ham ketdi degani. Shuning uchun muntazam o'zingiz sevib qiladigan mashg'ulotga aylantiring shukronalikni. Va yana bir aytadigan sekretlarimizdan bittasi, sirlardan bittasi fikrlarni tozalang. Ya'ni fikrlaringizda negatif bo'lmasin. Nimaga? Chunki sizning energiyangiz qanchalik oshsa, sizning energiyangiz qanchalik ko'payib ketadigan bo'lsa, maqsad niyatlaringizga inshaalloh Allohning yordami bilan tez va oson erishasiz. Sababi energiya ko'p, energiyani maqsadlarga yo'naltira olasiz va Alloh sizga natijalarni taqdim etadi. Endi mana shu joyda nima uchun fikrlaringizga e'tiborli bo'ling deyapman. Sababi sizning o'ylagan har birta fikringiz tezda amalga oshib ketishi mumkin. Deylik siz negatif fikr o'ylayapsiz-da, voy yozi katta pul yo'qotib qo'ysam-chi, voy yozi bir narsa bo'lib qolsa-chi. Shukronalikni muntazam qilib yuribsiz. Energiya ko'p sizda va natijada mana shu o'ylagan narsangiz amalga oshadi tezda. Chunki siz negativni o'yladingiz. Chunki siz mana shu natijani emas, salbiy tarafini o'yladingiz va salbiy tarafini o'ylaganingiz uchun ham sizda mana shunaqa o'zgarishlar bo'lyapti. Nima qilish kerak? Iloji boricha kanalimizda bor, YouTube kanalimizda mana shu negativlarni yo'qotish bo'yicha mana bilagingizga pulga qistiriladigan rezinkani taqib olgan holatda negativlar bilan ishlang. Bu amaliyotni to'liq siz o'rganmoqchi bo'lsangiz, YouTube kanalimizda turibdi. Negativlarni bartaraf etish deb mavzuni nomlaganmiz. Asosiy mana shu shukronalikda ishlamaydigan joylari shulardan iborat. Endigi masala shukronalikni ko'pchilik aytadi, treninglarimizda ham savollar keladi bizga. Shukronalikni daftarga yozmasdan shunchaki xayolda aytsak bo'ladimi deb. Albatta bo'ladi, lekin umuman sizda natijalar zo'r bo'lmasligi mumkin. Chunki buni asosiy sabablardan bittasi daftarga yozganingizda birinchi navbatda siz daftarga yozayotganda tasavvurlaringiz ishlab ketadi. Ya'ni mana pullarim borligi uchun o'zingga shukronalik keltiraman, alhamdulilloh deb yozayotganingizda siz tasavvur qilasiz pulingiz borligini. Va biz nimani tasavvur qilsak, nimaga ishonsak, o'sha narsa hayotimizda bo'ladi. Demak, daftarga yozayotganda shu narsani tasavvur qilib, his qilib yozasizmi va natijada shukronalikni keltirasizmi? Bu sizda tez ishlaydi. Ham yozib bo'lganingizdan keyin har birta shukronalik ro'yxatingizga bitta-bitta qarab chiqasiz. Buni natijasida yana fokusingizni, nigohingizni, diqqat e'tiboringizni pozitivga qaratasiz va natijada yana energiya ko'p-ko'p sizda energiyangiz, yana energiya mana shu pozitivga qaraladi, qaratiladi va natijada o'zingiz xohlagan narsa hayotingizda bo'ladi. Endiga yana bitta narsalardan bittasi Allohdan so'rash shukronalik orqali. Sir filmida siz ko'rgansiz, sir filmida koinotdan so'raysiz, 3ta qadamda. Birinchi qadam so'rov, ikkinchi qadam javob beriladi sizga, uchinchi qadam maqsadingizga erishasiz deyilgan joylari bor. Ya'ni birinchi qadamda so'raysiz, ikkinchi qadamda mana shu narsa sizga javob beriladi, uchinchi qadam kutish. Ya'ni qo'yib yuborish uchinchi qadam desak ham bo'ladi. Endi aslida sir filmini ijodkorlari o'zlari bo'yicha bilimlari zo'r, o'zlarini, ya'ni diniy tarafdan bilmadim qanaqa insonlar ular, lekin 3ta qadamda biz koinotdan so'ramaymiz. 3ta qadamda Allohdan so'raymiz. Chunki qanday qilib Allohni yaratgan narsasidan so'rashimiz mumkin 3ta qadamda? Ya'ni koinot. Koinotni kim yaratgan? Alloh yaratgan. Demak, biz 3ta qadamda Allohdan so'raymiz. Birinchi qadam niyatlarni belgilab olish. Erishmoqchi bo'lgan narsangizni belgilang, hamda mana shu narsaga hozirning o'zida, hozirgi zamonda erishgandek qilib yozing. Deylik, mana siz iPhone 13 Pro Max smartfonini sotib olmoqchisiz yoki erishmoqchisiz. Maqsadda endi bu ham. Deylik, men hozirda iPhone 13 Pro Max smartfonini ishlatayapman. Ko'ryapsizmi? Hozirgi zamonda ishlatayapsiz. Ishlatdim o'tgan zamonda. Ishlatmoqchiman. O'sha kelasi zamondagi narsani niyat qilyapsiz. Ishlatayapman esa ayni hozir bo'layotgan hodisani bildiradi. Demak, bizning ongimiz kelasi zamonni qabul qilmaydi, o'tgan zamonni qabul qilmaydi. Faqatgina hozir va shu onda. iPhone 13 Pro Max smartfonini ishlatayapman, juda ham zo'r ekan. Hozirda mana suratlarga olayapman, mazza qilib ishlatayapman deya yozasiz maqsadingizni va shukronalik keltirasiz. Hamda
hamda endi bu shukronalikdan tashqari bo'lgan mavzu erishmoqchi bo'lgan sanangizni, muddatingizni belgilab qo'yasiz. Va keyinchalik esa mana shuni tasavvur qilib, har shukronalikda his qilib qo'yib yuborasiz. Qo'yib yuborish degani qanaqa bo'ladi? Deylik, mana shu smartfonni olganingizni mana tasavvur qilyapsiz. Smartfon sizda mavjud va ishlatayapsiz. Rasmga olyapsiz, telefon qilyapsiz kimgadir. Agar blogger bo'ladigan bo'lsangiz, bloggerlik ishlarida shug'ullanyapsiz. Mana shu narsalarni tasavvur qilasiz va keyin esa qo'yib yuborasiz. Qo'yib yuborish degani qanaqa bo'ladi? Kundalik yumushlaringizga, kundalik ishlaringizga sho'ng'ib ketasiz. Va mana shu kundalik ishlaringizga sho'ng'ib ketish asosida siz Allohga tomon mana shu istagingizni qo'yib yuborgan bo'lasiz. Va natijada bu yog'i Allohning ishi. Siz uchun hikmatli bo'lgan, siz uchun foydali bo'lgan muddatda Alloh taolo mana shu niyatingizni sizga taqdim etadi. Endigi masala, o'sha koinotdan emas, Allohdan so'rash qadamlarini aytdim. Tortishish qonuni bo'yicha ham ozgina gapirib o'tay sizlarga. Hali bu bo'yicha ham alohida video darsliklarini ulashaman. Aslida tortishish qonuni degan narsamiz yo'q narsa. Allohga duo qilish qonuni bor. Ya'ni isbotlab beraman, buni ustozimizning maqolalaridan ham o'qib, o'zim ancha anglab yetganman. Allohga duo qilish qanaqa bo'ladi? Biz Allohdan biron bir narsani so'rayotganda konkret, aniq qilib so'raymiz. To'g'rimi? Tortishish qonunida ham xuddi shunaqa. Istagingizni konkret, aniq qilib so'raysiz. Va Allohdan so'rayotganingizda niyatlarni qanday holatda bo'lasiz? Duoda bo'lasiz. Qo'lingizni duoga ochib, qalban so'raysiz, his qilib. Sizga berishini o'ylab, ya'ni Alloh sizga mana shu natijani beradi. Ishonch bilan so'raysiz. Mana shu mutaxassislar aytayotgan tortishish qonunidachi? Tortishish qonunida ham siz ishonch bilan, ixlos bilan so'raysiz. Va mana bu qalbingiz bilan so'raysiz. Demak, aslida biz shu paytgacha filmda olganimiz, filmda eshitganimiz tortishish qonuni emas, aslida Allohga duo qilish qonuni ekan. Demak, ushbu video darsimizda ham sirlar ochildi. Endigi masala shukronalikni sevimli mashg'ulotga aylantirish. Shukronalikni sevimli mashg'ulotga aylantirish uchun siz muntazam tarzda shukronalik keltirishingiz va erishayotgan natijalaringizni alohida natijalar daftari tutib, mana shunga yozib qo'yishingiz kerak. Nimaga? Sababi sizni erishayotgan natijalaringizni ongingiz ko'rgan zahoti yanada kuchaytiradi. Yanada katta natijalar sari sizni motivatsiya beradi, sizga energiya beradi va siz yanada harakat qilasiz. Bizni ong ostimiz harakatlarimizga qarshilik qilmaydigan bo'lsa, amaliyotlarni o'z vaqtida, o'z joyida kutilganidek qilib qila olamiz. Demak, o'ylaymanki, hammasi sizga tushunarli bo'ldi. Bugungi shukronalikni universal formulasi deb nomlangan video darsimizda siz bilan Kamina Jahongir Ahmadov bo'ldi. Qo'limdan kelgancha asosiy joylarini tushuntirdim. Qolganini agarda siz shukronalik bo'yicha yanada batafsil, bundan-da chuqurroq bilimlarni olishni xohlasangiz, bizni maxsus trening kurslarimiz, maxsus onlayn darslarimizga kelishingiz mumkin. Onlayn darslarimizda sizga batafsil, konkret hammasini berib boramiz, ya'ni bilimlarni. Demak, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi g'oyibona uchrashuvda ko'rishguncha xayr, omad siz va bizni aslo tark etmasin. Salomat bo'ling.